Assalomu alaykum azizlar. Ko'p klientlarda savollardan yana biri bizlar gapiradigan ko'p muammolardan bittasi, ya'ni shpilkaga naychaga ip o'ralmayapti mashinamiz deydi. Ko'p holatlarda bo'ladigan yugurovkani oddiy holatda tushuntirib qo'yaman. Xudo xolasa keyingi vaqtda mavlud kelganda boshqatdan chachib olib turib yig'ishda ham ko'rsatib beraman. Albatta kommentariyada belki yozarsiz. Xo'p, bo'lmasa boshladik. Azizlar, bu ikki ham qora mashinamizni hozir mashina matalkasini bosganimizda ishlashligini to'g'rilab ko'rsatib berishimiz kerak. Azizlar, bu orasida detalimizni nimasi joyidan siljib ketgan ekan, shuni ham bir yo'li ko'rsatib ketishlikni lozim topdim. Bu vintimizni bo'shatib bir yo'li mahabigimizni olib qo'yaveramiz. Nimaki ish qilayotganimizda ishimiz ko'rinishligi uchun. Azizlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, mana shu detalimiz shuni tepasida turishi kerak. Hozir mana pastga tushib qolyapti. Shu holatda ham mana u orada turishi kerak. Aslida endi biz buni hozir birinchi o'chirda matalkamizni mana shu detali buni bo'shab ketgan mintidan o'sha yerni qatirib qo'yamiz. Birinchi bo'lib mana qatirgan holatimizda uje ishladi. Joyiga tushdi. Lekin ba'zi holatlarda shuni qatirsangiz ham mashin joyiga pastga tushib qolishi mumkin shu detali. Yaxshilab qatirib olaylik oldin. Endi buni baralovimiz bilan mashin detalimizni shu old tarafiga jizzicha uramiz. Mana sizlar xuddi shunday urilganda mo qiyshagan joyi narqa bo'lib yopishadi. Endi ba'zi holatlarda unday bo'lmasligi ham mumkin. Agarda bu holatda tushib qolmagan bo'lsa, o'sha joyiga bu mahalligini olishimiz, bu yerni urishimizga hojat yo'q. Faqatgina bu kichkina bu oldi tarafdagi asosiy yigirovkamizdan, mintimizdan yugurovka qilib qo'ysak bo'ldi. Har doimgidek sirg'amiz tishini tepadan qo'yamiz. Qatiramiz. Vintimizni joyiga joylab qo'yamiz. Bu vintimiz ham katta ahamiyatga ega. Nimaki bu vintimiz bo'lmasa, ko'pincha buni ham video o'qiganmiz. Bo'shatgandan keyin orasiga tushib qolishi mumkin. Orasiga tushgandan keyin buni boshqatdan o'rnatayotganda teskari o'rnatib oladi. Ko'p marta uchraydigan mashinani muammolaridan bittasi bu ham. Azizlar, mana asosiy yugurovkamiz shu kichkina vintdan bo'ladi. Mana mashin shu vintda asosiy yugurovka shu vintda bo'ladi. Endi buni bo'shatamiz va tushiramiz mana. Bo'shatib oldim. Hozir mana bo'sh holatda turibdi. Endi buni vintimizni bo'shatganimizdan keyin tagidan atletkada sal ko'taramiz mana. Ko'targanimizdan keyin vintimizni qatiramiz. Mana matalkamiz ishladi. Endi mana u joyini sal 11 da sal ko'tarib qo'ysak yaxshi bo'ladi. Masalan, ana shu me'yorda ko'tarib qo'yamiz.
bizler bana adı yine metalkamızı doğrulu olsaydı çünkü burada bir malalında şipilkelerimizi uğraştığımız mümkün. Uzumuz üç şaraitde hem hüttü şimdi doğrulu uğraştığımız mümkün. Birinci halette kursatkanımda haligi ayrı nümesman detaylı paske çıkıp oganında eğer de o halette bulmasa bu mahalligimizi boşaltışımızı gereği yok. Şu vintimizden to'g'rilab qo'ysak bo'ladi. Xo'p, yana bitta narsaga ahamiyat bering. Agar video davomida ko'rgan bo'lsangiz, shu balonchamizni shu nimasi mana yitilib qopti mana. Shunday holatda yitilib uzilib ketsa, yo bo'lmasa, ba'zi holatlarda shu nimamiz shunaqa bir keyin bo'lib ketib orasida katatsa qilib o'ynashligi mumkin. Buni ustalardan yo shunaqa zapcha sotadigan do'konlardan o'sha balonchigimizni olib o'zimiz ham o'rnatib olishligimiz mumkin. Azizlar, hozircha shu bizlarda. Bizlarni kuzatishda davom eting. Agarda kanalimizga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimizga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Shunda birinchi bo'lim videolarimizni ko'rishlikka muvaffaq bo'lasiz. Azizlar, sog' bo'ling, salomat bo'ling.